O'rningizdan turing. Turing. Assalomu alaykum xonim. Ibn Sinoning shon shuhrati podshoh Mahmudning qo'liga yetmagan bo'lsa, bu yerga kelib sizni avvar qilmagan bo'lardik. Va alaykum assalom. Takalluf qilmanglar. Endi sultonimizga Ibn Sinoni topamadik deyemaymiz. Uning shon shuhrati taraf-tarafga taqilib ketdi. Ibn Sinoni kichikdilla tunimagan bo'lsam, u gap so'zlarni bir so'z cho'chak deb o'ylagan bo'lardim. Hatto Ibn Sinoning shon shuhratini Nishapurning podshohim anglabdimish. Undaq degan bo'lsa, o'g'lim rasulli bir afsona. Ulug' sultonimizning cho'ng bir ordisi bor. O'g'lim tig'i yosh. O'g'lingizni bu yerdagilarning hammasi bildi. Ibn Sino nom bilan mashhur. Men o'ylaymanki, u baga va'dasida cho'qim turdi. Men o'g'limni hammanglardan yaxshi bilaman. Agar o'g'lim va'da bergan bo'lsa, jazmanki va'dasida turadi. Xonim. Sulton Mahmudning avatgan elchisi bo'lish sifatimiz bilan shuni so'raymizki, Ibn Sino biz bilan darhol ko'rishsin. Afsus, onasi bilanla ko'rishaylikdaksizlar. Dadisi Abdullah Sinon. Viyadimo emasmi? Mushiyada. Ammo hozir kesili bek ig'ir. O'rnidan tura olmaydi. Onun gapini ko'nglingizga olmang xonim. Sabdishim ber sahrolik xonim. Adab axloq to'g'risida hech nima bilmaydi. Agar dada og'rib yetib qolgan bo'lsa, bolasi cho'qim yanada bo'lish kerak. Sizmi adabsiz ekansiz. Agar sizlar davatgan Ibn Sino mening o'g'lim bo'lgan bo'lsa, dadasining bitobligini anglab darhol kelgan bo'ladi. Yolg'on etmadim. Deganlarimning hammasi rost. Men o'g'limni hammanglardan yaxshi bilaman. Kechirim so'rayman. Deganlaringizga men ishonaman. Bizga Ibn Sinoni qayerdan topa oladiganligimizni aytib bering. Buxorodan. Buni qanday topa olamiz? Alloh uningga yordam qilmagan bo'lsa, topa olaysizlar. U Buxoroda noyda nom bor. Buxoroga boraylik. Lekin uni qanday topa olamiz? Nimish qo'rningizdan turib oldingiz?
Neymiş oldu? Ularga İbn Sina'ni Buxaradan topalaydiganini aytdim. Onu aramida qo'ymaydi. Mening birdan bir ansiraydiganim podsholarning uni tepib olishi. Agar umrim yor bermay qolsa, onunğa bu gapni yetkazib qo'ying. Hargiz Sasanilarning davlatida yashamasin va podsholar onu tapammasın. Men ko'rishib turayki, podsholar hargiz onu ko'ranmasın. Soğuk qutib qolmasin. İçi kirib ketaylik. Bir ap vaqt o'tib qoptiman. Keyin kelay. Undaq emas. Ders ilish uchun keldik. Siz dadisi bilan ko'rishishimni talab qilgan qiz shu qizmi? Ha, shu. O'g'limiz uchun bu qizni muvofiq ko'ramsiz. Moskvaga kedik. Agar sizga yaragan bo'lsa, masala yo'q. Bir-birini yoqtiramdi. Kichik vaqtida yoqtirardi. Lekin hozir qandoqkin bilmayman. Sizdek bir onam bo'lgan bo'lsa, qiz tepishda hech qiynalmagan bo'lardim. Sizmi bak qiynab ketmadingiz-ku? Yo'q. Sizni tepish uchun jiq qiynaldim. Bo'ldi, siz keting. Qiz yolg'iz qolmasin. Qiz yolg'iz qolmasin. Hey, bir xabar yo'qmi? Hech xabar yo'q. Ha? Qozondek ichib ketdi. Tamoq yeysangiz salomatligingizga yaxshi emas. Podsho oliydir.
u menga 7 kundan keyin taxtga o'ltirsam bo'ladiganligini aytgan. Taxtga o'ltirdim. Lekin bu jarayonda men intayin qiynaldim. Shundaq emasmi? Kunduzni yozdak, kechini qishdak o'tkazdim. Ammo salomatligingiz asli keldi. Ibn Sina yaxshi hakimkan. Shundaqda. Lekin podshohni podshohdek, puhrani puhrodek davolash kerak emasmi? Ha? Mening yurish turishim qo'llarim puhralarnikiga o'xshamdika? Ha? Bilmadim. Yurish turishim ovam xalqqa o'xshab turamdi. Cho'qim keladi. Podsho olilari. O'ylayaptimi? O'ylayaptimi? Dumchak bo'lib qolibdimi? Tik turib, tik minishim kerak. Hammasi menga boshqacha qarayotdi. Men boshqacha bo'lib qoldimmi yo? Tik turib, tik minishim kerak. Hech kimning kelib ketgani yo'q. Siz topgan odam hech kelmadi. Qanday qilib qandi? Kep qala. Oshpazdagi darma podshohning tamoqini tayyorlasin. Endi ochliq ichida bo'lamayman. Qo'zqim dimdanga cho'qishib qo'ydi. Ko'tarib qolay, o'rningizdan turing. Podsho olilari. Siz menga tizlansangiz qanday bo'ladi? Bir davlatni qanday hukm suralaysiz? Men sizga tizlandimmi? Ochliq odamga hammani qildirdi, shundaqmi? Putum telib ketib, yiqilib tushdim. Yana biroz sabr qiling olilari. Balkim kasallarni tek ko'rib bo'lmaganda. Allah saqlasin. Yana og'rib qolmang. Digina, nima bo'ldi demamsa? Hakim Ibn Sina ordu keldi. Meni hurmatliganda hurmatlanglar. Bu buyruqimga hamma odam bo'ysunsin. Assalomu alaykum, shayxlarning raisi Ibn Sina. Va alaykum assalom. Bemorim qandaqroq? Nihoyat yaxshi, ammo intayin och. Nima ish qosh qoldi? Yeydigan non qolmadimi ya? Taxtda o'ltirganda non yeyilmaydi. Kimning qo'lida non ko'rib qolsam, jazolayman. Mening qo'limda kitobdan boshqa hech narsa yo'q. Nihoyat tasdi bayqidimki, podshohning tomog'iga zahar qo'shidi ekan. Az-azdan selib, asta-asta o'ldirmoqchi ekan. Bundaq bo'lganda hech kim bayqay olmaydi. Buni bir necha tajriba va tekshirishdan keyin bayqadim. Mening tomog'imda zahar bormikan? Bu hayron qolarlik ish emas. To'g'ri.
Siz nimani desangiz to'g'ri, to'g'ri. Xanjar puhralarni ochiq oshkor kesilgan bilan podshohlarni maxfiy kesadi, maxfiy. Bo'ldi, men qaytay olinglar. Agar birisi mening jinimni qasd qilgan bo'lsa, o'zimni hargiz o'limdan qutulolmaydi. Kim mening tamog'imga zahar sola oladi, ha? Mening ishim kasal davolash. Xoinlarni tutish emas. Bu xoin kim bo'lishdan qat'iy nazar cho'qim tepchiqimiz oliylar. Qaytish qizini so'rayman. Haq talab qilmamsiz. Buxoroning podshohligi ig'zingizdan chiqqanning hammasini o'rindab beralaydi. Nimani xohlasangiz tatmay davring. Qani, dang. Nimani so'rsangiz hammani beraman. Tatinmadim. Oltinning keragi yo'q. Faqat oliylarning kutubxonasini ko'rib boqinba. Padişahın kütüphanesi sizning buyrug'ingizda bo'lsin. To'g'ri dedingiz. Sizning bilimingiz oltindan qimmatlik. Kelsangiz bo'ladi. Marhamat. Rahmat. Mening tamog'imda zahar bormi? Vazir, gapimni anglang. Endi men och emas. Kim podshohning tamog'iga zahar sola oladi? Yaqinlaringizdan birisi bo'lishi mumkin. Mening o'limimdan kim manfaat ola oladi? Yoki sizning shundoq niyatingiz bormi? Oliylar, xato tushunib qoldingiz. Undaqda gunohkorni tep chiqing. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ibn Sina siz bo'lamsiz. Shundoq, men shu. Siz kim bo'lasiz? Yerim kechida bu yerga nima qilib keldingiz? Meni qandoq topdingiz? Kelsam bo'lmamdi. Xo'sh kelibsiz. Sizga bir xabar va bir uchur ib keldim. Dadangizning kesili bek eg'ir. Uchurni yo'llagan apingiz darhol qaytishingizni aytdi. Sizdan bek ansirab o'tibdi. Dadam kasal bo'lib qoptimi? Yo'lda saqidi. Onanga salom aytib qo'ying. Pat arada qaytaman. Bak ağrıp kaptı mı? Ne gittiniz haberci?
Xabarchi, qanisiz? Xabarchi, qanisiz? Assalomu alaykum, Samani shahzodalari. Meni nimaga chaqirtdinglar? Bilgim kelyotdi. Bu yerda hech kim yo'q. Rahat yashaymiz. Dadam bugun onun bilan ko'rishimizni talab qildi. Meni bugun ko'rlashtiribdi. Dadanglar og'rib qilib saqayganda berib, yo'qlashinglar yaxshi ish. Bizga ochiq davring. Yoshirg'idagi hech ish qolmadi. Sizni chaqiribdimi? Bizda shubhalanma, bu yerda josuslarimiz yo'q. Xato tushunmanglar, ammo xanjiringlardan ehtiyot qilishim kerak. Shunaqa emasmi? Sizni chaqiribdimi? Ha, tushdan keyingi chaqirtdi. Mening o'ylaganlarim to'g'ri chiqibdi. Xabarchilarimizning deyishicha, podshohni o'ldirmoqchi bo'ldik. Bu xabarlarni men mangdim. Buni podshohga hakim etibdi. Uning kallasini ilishimiz kerak. Xanjiringni joyib qo'y. Bu gunohlarning hammasini ustinglarga olgandek gap qilyapsizlar-ku. Agar rostilla shundoq bo'lsa, sizlar bilan gap qilishganim uchun afsuslanyapman. Hech nima qilmasligimiz kerak. Undaq demedim. Mening butun odamlarim tayyor holatda turibliq. Aroq sharoblarni chekladim. Mening hayotim xavfda qolsa, ularning mukofoti o'limdir. Jinoza xavf qolganligini bilgansa? Ha, bilaman. Men sizdek nodon bo'lmasam ya. Tartışıvermanglar. Mening askarlarim faqat buyruqni mendan oladi. Askarlarning oliylarining buyrug'iga bo'ysunmaydiganligiga qanday kafolat qila olasiz? Ularga nom berayotgani siz. Ha, men. Gapimga quloq solinglar. Dadimiz uning suiqasd qilganligimizni texi bilmadi. Suiqasd? Biz suiqasd bilanlig'anmi? Ha? İnkar qilmoqchimisiz? Nemishqa inkor qilgandakman. Biz oliylarga suiqasd bilanladikmi? Ha? Yo'q, suiqasd bilanlamdiq. Yo'q. To'g'ri, yo'q deyishimiz kerak. Oxirgacha inkor qilishimiz kerak. Kichik ishni e'tirof qilgan emas, texmi cho'ng ishlarni e'tirof qilishimizga sabab bo'ladi.
Başta suikastdan xabarimiz bağlığını ixro qilib salsak, oxirida butun suiqasdni planlaganlik bo'lib qolamiz. Nəhayət ehtiyatchan bo'lishimiz kerak. Biz sizni uning so'rgan savollariga javob topa oladi deb chaqirgan. Nega borsiz? Chunki javoblarimiz o'xshash bo'lishi kerak. Farqli bo'lsa bo'lmaydi. Ha, shundoq bo'lmaydi. Qat'iy bo'lmaydi. Qat'iylan bo'lmaydi. Savollarni faraz qilib olmaymiz. Birli yo'limiz bor. Ya'ni hammani inkor qilamiz. İnkar qilamdi. Endi xo'shlashaylik. Yaşasın Samaniye alileri. Yaşasın Horasan'ın padişahı.
Anlaşım sizlerni Türklerinin Sultanı Mahmud Şah evetipdi. Qani, o'rninglardan turinglar. Turinglar. Shundaq biz shu Samani podshohining bizni qabul qilgani uchun ko'p minnatdormiz. Sultan Mahmudga salomlar bo'lsin. Salomat kapsizlar. G'aznaviy ordusida turib, sizning bitap bo'lib qolganlik xabaringizni oldik. Bu takalluf uchun sizlarning bosh qo'mondoninglarni davlatimizning chegarasida qarshi olamiz. Hozir oliylarni sog'-salomat ko'rib, nihoyat xush bo'ldik. Biz ikkimiz urush xabarini epkaga elchi emas, balki do'stlashqilkaga elchi. Ochig'ini danglar. Nima talabinglar bakin? Talabimiz bu rasmdagi odam. Bildig'ini biz o'ylaganimizdimi ko'pkan. Ibn Sinoni bizga hargiz bernigidek. Dal o'zi shu. Buning badiliga nima bersizlar? Buning badili taxt va saltanatingizning boqiy qilishi. Bularning va'dasi tuturganligini hech anglab boqmadim. Ibn Sina o'z ayiqi bilan ordimizga bordiganligiga va'da qilgan. Rostli shunday va'da berganmidi? Hayron qolgudek ish yo'q. G'aznaviylar ordisi olimlar arzu qiladigan joy. Davlatinglar qaytib ketinglar. Tushunishlik bo'ldi. Javob olmay turib qaytamdiq. Sultaninglarga yetkazib qo'yinglar. Olimlar Iran ordusiga bekerek mos keladi. Agar boshqa davlatlarning ilm og'isi bo'lsa, bizning davlatimizga kelsin. Acaba hakimning G'aznaviy davlatiga ketkisi bormidi? Men undaq deb o'ylamayman. Undaqda biz qandaq bo'lib qo'rqmay Samaniylar kutubxonasining ochquchini uningga bergan bo'ldik. Agar u kutubxonamizdagi bilimlarni egallab bilib, ketib qolsa qanday qilamiz? O'ylab baqdingizmi? Siz hakimga ishonch qila olamsiz? Ishonch qila olmayman. Anglashimcha, u
bir ko'rgan anglagan narsasini darhol esida tutib olalaydi ekan. To'g'ri dedingiz. Kutubxonaning hammasini uning topshirdiqmi? Shundoq, u yerlik xizmatkorlarning hammasini qaytirib etdi. Siz uningdan gumonlanmamsiz? Qat'iy. Hech kimga bunchavala ishonganingizni ko'rib baxmagan edim. Kutubxonamiz yaxshi asrlanibdi. Birla odamda oshqush bor va u odam bizning hakimimiz. Saman ila ilmni so'yganligi uchun gullanadi. Oliylarining kutubxonasi Bag'dod kutubxonasini mo besib tushdi. Bu yo'l esimda. Dadam bilan bir qitim mushu yo'l bilan kutubxonaga borgan edik. Oliylari birlik qitim kutubxonaga berib boqqanmi? Kichik vaqtimda borgan. Bugun biz Abu Ali Sinanini ko'rgili keldik. Bilamsiz? G'aznavilarning gullanishi mol dunyoni so'yganligidir. Mol dunyoni so'yganligidir. Bu tarafda. Undaq emas. Nima bo'ldi? Bu tarafda. Ras. Bu taraf. Bu ish ochiq turdi. Hakim Ibn Sina'ning maxsus oshquchi bor. Bu nihoyatda chiroyli bir kutubxona. Oliylari kutubxona bu tarafda. Taxt bu yerda. Texmi qolaylik bo'ladi. Qani bu hakim? Kelganimizni bilmadimi? Padişahımızga ve veziri İbn Aziz'e salamlar olsun. Meni kögül geldin ama. Samaniyalarning podshohi va vaziri orduning xos hakimi bilan ko'rishgili keldi. Sizga odam avatdiq. Ammo kelmadingiz. Bir masala ustida siz bilan so'zlashmoqchi bo'ldim. Siz bilan ko'rish uchun o'zim oldingizga keldim. Gapimni sabr qilib anglang. O'g'illarimning menga qasd qilganligini bilimi. Bütün bilimingizni, o'y fikringizni va tajribangizni to'plab, qanday qilishim to'g'risida maslahat bering. Sizdan buning javobini kutma. Yana bir masala. Chegara qaravullarimizdan xabar keldi. Sultan Mahmud bizga urush ochmoqchi bo'pti. Buxorogacha kelib, Buxoroni besib olishidan ansirayotiman. Bunda o'si yaxshi bo'lmaydi. Hargiz yaxshi bo'lmaydi. Men nima da'vat etdim? Sultan Mahmudning elimizga urush ochganligi to'g'risida so'zlayotdingiz. Shahzodalar to'g'riliq hech nima demadingiz. O'g'illarimning har biri Eronning bir viloyatiga sahib.
Va intayin jangovar askarlar var. Agar ularning amalini ep tashlasam, isyon qilsa, ig'ir vaziyatda qolamiz. Men hozir nima qilishim kerak? Bu savolga javob izlayapman. Dal vaqtida so'ralgan savolga dal vaqtida javob berish kerak. Siz nima desangiz, shu bo'yicha ish qilamiz. Bo'lamdi? Aliylerining vaziri, askari va mushavirlar bor. Sizning javobingizni kutyapman. Men ilm irfondan ko'yib yurgan odam, davlat ishlari to'g'risida hech nima bilmayman. Unda sizning ilmingiz qachon asqatidi? Yana bir savol. Sultan Mahmud Allohning payg'ambarlarini so'yganlar bilan hargiz do'st bo'lmaydi. Buni unutib qolmang. Hakim Samaniya sarayida xotirjam yashay olgan bilan G'aznaviylarning sarayida xotirjam yashay olmaydi. Va Samaniya shohini Sultan Mahmudga setib etishni hargiz o'ylab sanmang. Men ilm setimga qiziqmayman. Lekin askarlarning birlik qo'mondoni bo'lish kerak. Urush mezgilida qo'mondan qancha ko'p bo'lsa, ichidan biri dushman bilan til biriktirib olishi mumkin. Yaxshi fikir bo'ldi. Mening o'g'illarimga o'limni loyiq ko'rdingiz. Shundaqmi? Undaq emas. Nima amsa? Ularga yuragimdan mehrimni berdim. Yuragimdan, o'z pushtimdan bosma. O'z pushtimdan bosma. Manga yot odamlardek suiqasd qildi. Bu zoti nima uchun? Chunki ularning qasdi oliylarining hokimiyati. Ularga la'nat bo'lsin. Bu ya cho'ng bir kutubxona. Nima degan ig'ir kitoblar bu? Bularning hammasi meningmi? Bu kitoblarning ko'pinchisi dadam uchun yozilgan. Men uchun bolalarimdinmi ahdiva? Men uchun bolalarimdinmi ahdiva? Suiqasd qilganliklarini qabul qildingizmi? Yo'q. Ammo ularning qilganligi ma'lum bo'ldi. Buningga bir shahid bormi? Yo'q, yo'q. Padişah qilingan suiqasdning jazosi o'limmi? Nima degan qamlashmagan savol bu?
Hech bir hakim shahzodalarni jazolashga petinolmaydi. Bir mezgil o'tgandan keyin podshoh bo'lib, hukm qiluvchilarning jinini oladi. Abu Ali hech kim bilmaydi va hukm berolmaydi. Bilishiniz kerak. Cho'qim bilishiniz kerak. Acaba siz padişahның meselelerini tağlar arasında, ormanlarda, bağlarda, deryalarda, mahalli koyda, balalarının arasında mazak koymakçı mı? Hı? Bilişiniz gerek. Bu padişahның emri. Bilişiniz gerek. Bu padişahның emri. Derhal bir keskin cevap verin. Cevabını verin. Agar javob beramisam, ne bo'lmoqchi? Ondaqda sizni boshqa bir suiqasd planlayotidi deb bilaman. Sultan Mahmudning odamlari Eron chegarasigacha hujum qilib keldi. Ulardan sizga elchi kelib, dadingizning betap bo'lib qolganligini yetkazdi. Sultan Mahmud bilan oranglarda zodi nima ish var? Ebu Ali'nin Sultan Mahmud'un ordusuga ketkisi var iken. Ishongim kelmaydi. Agar rostila shundoq bo'lsa, bizga cho'ng xiyim xatiri bor. Şahzadelerinin suikastından bekrek korkunçluk. Padişah qovmağın dadamның betap bo'lib qolganligi xabarini olib keldi. Shahzodalar nima xabar olib keldi ekan? Sultan Mahmud lashkarini boshlab kelib o'tibdi. Bu xabarni angladim. Siz padişahni bizni o'ldirish kuchkartibsiz. Nimishqa? Ahvol undaq emas. Undaqda padişah nima deb siz bilan ko'rishdi? Undaqda sizlar nima uchun keldinglar? Deganlarimiz uchun cho'ng jazolansiz.
Sizga deydigan yana bir gap bor. Qo'rqinchoq podshoni tashlab, shahzodalar tarafda turing. Sulton Mahmudmi biz bilan bitishdi. Avatgan u ikki odam bilan qaytib, sultonga aytib qo'ying. Biz uning bilan birga bo'lamiz. Biz orduga solandik. Va ordudan chiqishimiz ma'ni qilindi. Şunu bilib qalanglar ki, Sultan Mahmud düşmanını öldürsə, onun oğullarını boş qo'yib etmaydi. Sizning yeningizga kelishdan burun Sulton Mahmudga xabarchi avatgandek, sizga hayotingizni saqlab qolishingiz uchun fursat beryapmiz.